Assalomu alaykum do'stlar, mana Bobosh akani yangi olgan tulpor ekan 80 ming dollarga olingan. Mana palon akalarimiz hammasi shotda. Like bosamiz. Xolosa bundan yaxshi otlar chiqaramiz mana. Mana to'ram aka lotini chiqaryapti. Xolos, mashalloh. Zo'r otlar ekan. Biz bazar aka palon istamaganmiz shu yerdalar. Toylar. Mana yangi kelgan otlari. 80 ming dollarga kelgan ekan. Qulog'ingizni o'zingiz kanalga obuna bo'lsangiz, like bosingizlar. Ana palon akalarni shotda izlasar edi. Bek aka. Molodets. Karim akamiz. Qolaydik. Sayf palon akamiz. Mana yana yaxshi otlari. Maşallah, maşallah mana. Yaxshi otlar mana. Hozir ko'rinyapti mana. Xudo palona akamizdan shotdalar mana. Xudo palon. Jahongir TV, Sanjarbek TV. Biror nima deb qo'ysa bizning kanalga ham. Mana otlari. Mana o'g'itlik Murodjon Fayziyev akamiz ham shotdalar mana. Mana chiqaryaptilar. Qudrat Xo'ja Polvon akalarimiz ham shotdalar. Mashalloh. Yaxshi otlar ekan. Sizlar ham mashalloh deb ko'rasizlar. Maksimus akan laqabi. Biz kanalga bir nima deb qo'ying Jahongir aka. Oldim. Kanal obunachilariga omad. Habdan poddeshka qilib turmiz, lekin yurtimizda hamma uloq ko'pkarlar chiqarish harakat qiladi, otqozlar, oldida hammasi shu kanalda bo'ladi. Mana ikkala akalarimizdan shotdalar. Sanjarbek TV'ni kanali akamizni ham kanaliga obuna bo'lasiz, Jahongir TV akamizni ham kanaliga obuna bo'lib qo'yasiz bizning kanaldan. Mana ikkinchi, uchinchi otlarimiz. Mana yaxshi otlar. Mashalloh. Mana to'yib berustam akamiz ham shotdalar. Qudrat Xo'ja aka. Qudrat Xo'ja palvon. Murodjon Fayziyev. Urg'utdan. Mana yana otimiz ko'rinish beryapti. Nima? Dizel. Da, dizel. Dizel laqabli otimiz 3 yoshda ekan mana. Xudo xolis o'rgatdi endi sizni. 9 yil. Mana Qudrat Xo'ja palvonimiz. Bir yetmiş beş.